assalomu alaykum amerika ovozi muxlislari 4 dekabr kuni o'zbekistonda muddatidan erta prezident saylovlari bo'lib o'tadi bu mustaqil o'zbekiston tarixida islom karimovsiz o'tadigan ilk saylov bo'ladi yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti chorak asrda birinchi marta kuzatuvchilarning to'liq missiyasini respublikaga yubordi bungacha barchasi cheklangan edi nega shunday bo'ldi bu galgi saylovlardan qanday umidlar bor ana shu savollarga javob olish maqsadida tashkilotning demokratik institutlar va inson huquqlari idorasi matbuot kotibi tomas raymerga murojaat etdik janob raymer biz bilan hozir skype orqali polshadan aloqaga chiqqan welcome to our program mr uh, good evening thank you Quarter... janob raymer tashkilot o'zbekistonga nega to'liq kuzatuvchilar missiyasini yuborishga qaror qildi? Why? what has changed as is the case with any election in the OSC area. yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotiga a'zo har bir mamlakatda bo'lgani kabi o'zbekistonda ham saylovdan oldin fuqarolik jamiyati siyosiy partiyalar va və nomzodlar vakillari bilan aloqada bo'lib jarayon qanday kechayotgani haqida ma'lumot to'pladik bunga mas'ul guruh ana shu ma'lumot asosida saylovlarni kuzatish uchun bu gal to'liq missiya yuborishni tavsiya qildi shu orqali biz kuzatuvchilarimiz yordamida saylov kuni saylov uchastkalaridagi vaziyatni o'rganmoqchi bo'ldik oldingi saylovlarda bunday bo'lmagan edi o'tmishda ovozlarning sotib olingani haqida shubhalar bor edi shuni tekshirmoqchi bo'ldik kuzatuvchilar guruhi tarkibi haqida ma'lumot berishingiz mumkinmi mü? Well, I mean, there from uh, there are three different groups actually. When you talk about this, there are. umumiy hisobda 3 ta guruh borligini ta'kidlamoqchiman hozir toshkentda saylov bo'yicha 15 ta ekspert ishlayapti guruh tarkibida siyosiy tahlilchilar bor huquqiy tahlilchilar bor ommaviy axborot vositalari ishi bo'yicha tahlilchilarimiz saylov kompaniyasining mahalliy matbuotda yoritilishini kuzatmoqda bundan tashqari 20 ta uzoq muddatli kuzatuvchi bor ular ikki kishilik guruhlarga bo'linib kompaniyani va saylovga tayyorgarlik qanday kechayotganini kuzatmoqda bu mutaxassislarga qo'shimcha tarzda saylov kuni tashkilotga a'zo mamlakatlardan ikki yuz ellikta kuzatuvchi of... saylovlarni kuzatish uslubingiz qanday va mustaqil davlatlar hamdo'stligi kuzatuvchilarnikidan nimasi bilan farq qiladi mdh kuzatuvchilari qanday ishlashini bilmayman bu haqda ularning o'zidan so'raganingiz ma'qul men yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti idorasida ishlayman o'zimizning ishimiz haqida gapiradigan bo'lsak biz saylov jarayonini atroflicha o'rganamiz albatta saylov kuni muhim ammo undan oldingi jarayon ahamiyati ham katta ushbu jarayonning tashkilotimiz talablari va saylovga doir boshqa xalqaro andozalarga javob berishi muhim saylovning o'zbekiston o'z uz bo'yniga olgan ana shu majburiyatlari asosida o'tishini ta'minlovchi qonunlarga ham nazar solamiz bundan tashqari saylov komissiyasi faoliyatini saylovoldi kompaniya xarakterini kuzatamiz matbuot xalqni saylov haqida qanchalik xabardor qilayotganini o'rganamiz How... sizningcha o'zbekistonday e davlatda saylovni kuzatish uchun qancha kuzatuvchi kerak Sure to... tavsiya guruhimiz o'zbekiston uchun qancha kuzatuvchi kerakligini aytgan bular o'n besh kishidan iborat toshkentdagi asosiy guruh so'nggi bir oydan beri mamlakatda ishlayotgan yigirma nafar uzoq muddatli kuzatuvchilar hamda saylov kuni uchastkalarda ovoz berish jarayonini kuzatadigan ikki yuz ellikta mutaxassis ular uchastkalarning ochilishidan yopilishiga qadar o'sha yerda bo'lib ovoz berish va byullyutenlarni hisoblash jarayonini nazorat qiladi ya'ni o'zbekistondagi saylovlar uchun shuncha kuzatuvchi kerakligi aniqlandi janob pramer o'zbekiston hukumati bilan muloqot qanday kechyapti oldingi yillardan farqlimi sizning iltimos va talablaringiz muammosiz qondirilyaptimi bizni doim quchoq ochib kutib olishadi saylov organlari xodimlari nomzodlar va ularning vakillari bilan uchrashdik biz iltimos qilgan saylov uchastkalariga borishimizga to'siq bo'lmadi aslida doim shunday bo'lgan yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotiga a'zo har bir mamlakat kabi o'zbekiston ham kuzatuvchilarni saylovlarga taklif qilish majburiyatini olgan hozircha hech qanday muammolar bilan yuzlashganimiz yo'q. Haqiqiy siyosiy muxolifatning saylovda ishtiroki haqida hukumat bilan gaplashish imkoni bo'ldimi Well, the thing thing is is where uh, a thing that's important to keep in mind is that when you, when you you look saylov jarayoniga nazar solganda boshdan oyoq hamma narsaga e'tibor qaratish zarur keng qamrovli kuzatuv ham shundan iborat o'zbekistondagi mas'ul shaxslar bilan ko'p masalalar xususida gaplashdik jumladan siz tilga olgan mavzu bo'yicha ham Butun butunboshli jarayonni kuzatganimizdan so'nggina unga yakuniy baho beramiz menimcha uning bir qismi haqida gapir hozir erta saylov kunining ertasiga dastlabki xulosalarimiz bilan tanishtiramiz o'shanda siz ko'targan mavzuni ham inobatga olamiz olamizsaylovdan keyingi rejalar qanday umumiy metodikamizga muvofiq hozir aytganimdak dastlabki xulosalarni bayon qilamiz jarayonning saylov andozalari va tashkilotimiz majburiyatlariga qanchalik muvofiq bo'lganini izohlaymiz kamchiliklar bo'lsa aytib o'tamiz yaqinda aqshdagi saylovlarni kuzatdik bundan keyin makedoniyaga boramiz tashkilotga a'zo ellik yetti mamlakatdan ellik oltitasida saylovlarni kuzat asosiy maqsadimiz saylov tizimini yaxshilash uchun tavsiyalarimizni berish bu tavsiyalarni saylovdan sakkiz hafta o'tgach yakuniy hisobotimizda taqdim etamiz etamizjanob hope... pramer suhbat uchun katta rahmat All right, then. Thank you very much. yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining demokratik institutlar va inson huquqlari idorasi matbuot kotibi tomas ramer bilan 4 dekabrda o'zbekistonda bo'ladigan prezident saylovlarini kuzatish mexanizmi haqida suhbatlashdik dasturni tomosha qilganingiz uchun rahmat vashingtondan men odil ro'zaliyev